Hali ham yotibsanmi? Nima qilaylik? Futbolistlar tug'ilishi kerak. Ota-onam bloger bu deyishyapti. Ko'paytirib yubordilar вообще. Boshqa kasb yo'qmi? Mahilla bo'lib ketdi-ku вообще. Shuni ayting. Men boksyor qilishmoqchi. Aktyorlarimiz bor, lekin zo'r futbolistlarimiz yo'q. Hozir ko'p. Bunaqasi bo'lmagan. Jahon chempionatiga borishyapti. Amerikaga. O'ynamasa ham mayli-da. Bitta maroj deb qayt kelsa mayli-da. Unaqa demang, jahon chempioni bo'lsin. Ajab emas. O'zbekiston ham masalan zo'r o'ynab. Ayting aka. Narsa dedingmi? Shu ota-onamizga aytsangiz, bizlarni ham demak yutishimiz keladi. Chet-elga borib maroj yeyimiz keladi. Qovun tushirdi. Tushunmadingiz, bizlarni ham futbolga borgimiz kelyapti. Ruxsat yo'q. Ota-onalar sizlar aytayapsizlar. Hadi ish beravermasdan futbolga bording. Ishimiz bo'ling. Mana O'zbekistonda nima yetishmaydi? Bizda futbolistlar yetishmaydi. Bunaqa futbolistlar bizga kerak emas. Oyinga. O'zi bizlarni hech kim tushunmaydi. Endi bularni qaysi birini eshitamiz, qaysi biriga kuyamiz, qaysi biriga yonamiz.